tashabbus olimpiadasi doirasida o'tkazib kelinayotgan yoshlar ovozi tanlovi bir necha yildan buyon jonli ijroda kuylay oladigan yoshlarni katta sahnada o'z san'atini namoyish etishi uchun keng yo'l ochib bermoqda. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan boshlangan mazkur loyiha orqali yosh ijodkorlar orasida eng iqtidorlilari saralanib, milliy san'atimizni dunyo sahnalariga olib chiqishni maqsad qilgan havaskor hamda professional ijodkorlar munosib rag'batlantirilyapti. Viloyat bosqichiga tayyorgarlik juda ham boshqacha bo'ldi, chunki baribir o'rni boshqacha, hayajon bo'ladi, qo'rquv bo'ladi, chunki baribir viloyatda ham iste'dodlilar juda ham ko'p, shuning uchun ozgina qo'rquv bo'ldi. O'tamanmi, yo'qmi, qo'rqdim, hayajonlandim, lekin shunga yarasha yaxshi tayyorlandim. Oldingi yillari Bo'zato festda qatnashganman. 2 yil oldin, 2022-yilgi sonlarida 3-chi o'rin sohibasi bo'lganman. Respublika bosqichida bu yil birinchi o'rinni olishga harakat qilaman. Mana shu niyatim men bor. Xabaringiz bor, joriy yilning 10 mart kunidan boshlab Bo'zato Fest'ning 3 mavsum saralash bosqichlariga start berilgan edi. Ro'yxatdan o'tgan millionlab yoshlar ana shu kundan boshlab bellashuvga qizg'in tayyorgarlik ko'rishgan. Birgina Sirdaryo viloyatida 6000 dan ortiq yosh mazkur tanlovga qiziqish bildirdi. Shu vaqtga qadar loyihaning mahalla, sektor hamda tuman shahar bosqichlari o'z yakuniga yetib, eng munosib ishtirokchilar 4-chi, ya'ni hududiy bosqichlarga yetib kelishdi. Obyektivimizga muhrlangan ayni manzilda erta tongda 70 nafar iqtidor egalari Guliston shahrining 1 sonli musiqa maktabiga jam bo'lishdi. Estrada, opera va baxshichilik hamda an'anaviy ijro yo'nalishlari bo'yicha o'z tuman shaharlarida tengsiz deb topilganlar tanlovning final yo'llanmasini olish uchun bahslarga kirishdi. Dastlab estrada yo'nalishida qatnashchilar o'zlarining bor mahoratlarini hakamlar hay'ati a'zolariga, shuningdek tomoshabinlarga namoyish etishdi. Thank you.
ishtirokchilar soni boshqa yo'nalishlarga qaraganda aynan estrada yo'nalishida ko'proq bo'ldi. Sahnada esa o'zbek san'ati durdonalari bilan birgalikda xorijiy tillardagi kuy-qo'shiqlar ham yangradi. Tomoshabinlarga, barchalarga yoqdi, qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlashdi. Shunaqa talonlarimiz bo'layotganidan juda xursandmiz. Yangi iste'dodlar, ijodkorlar chiqib kelmoqda. Baribir jonli ijroda jamoaviy chiqish ancha mas'uliyatli ekan. Chunki 4 ta sozanda bilan chiqdim. Bu yoqda bir kun bittalarini vaqtlari bo'lmay qoladi. Bir kun boshqalarini vaqtlari bo'lmay qoladi. Demak, tayyorgarlik biroz qiyin bo'ldi sizda. Qiyinroq bo'ldi desam to'g'ri bo'ladi. Jarayonlarda esa hakamlarga oson bo'lmayapti. Negaki, qo'shiqlarni mahorat bilan ijro etayotgan iste'dodlar ko'p. Eng kuchlilar jam bo'ladigan Qoraqalpog'istonda esa bahslar qizg'in bo'lishi tayin. Tayyorgarligim kuchli bo'ldi. Avvalgi safarga qaraganda ham ko'proq tayyorgarlik ko'rdim. Va ustozimiz bilan birgalikda ashulamizni puxta tayyorgarlik ko'rib, sahnaga chiqdim. O'zimizni ustozlarimiz bilan, sozanda ustozlarimiz bilan birgalikda tayyorgarlik ko'rdik va bugun sahnaga chiqdik. Albatta, ustozlarimiz ham sahnadan tushganimdan keyin barakalla degan gaplarni aytishdi. Albatta, bu yaxshi natijadan darak deb o'ylayman. Yoshlar ovozi tanlovini har bir yo'nalishi o'ziga xos. Birgina opera yo'nalishida jahonga mashhur bo'lgan italyan, fransuz tillaridagi ariyalar bilan birgalikda o'zbek san'atidagi opera durdonalari ham tinglandi. Белоснежной, в запелью горя,
har bir yo'nalishda g'olib bo'lishga munosiblar ko'plab topildi. Biroq nizomga muvofiq bittadan qatnashchi saralanib olindi. So'zlarni aniqligi, aniq etishi hamda tanlangan asarni murakkab jihatligi hamda tanlangan asarlari, shu ustidan hammasini ovoz diapazonlari, sahnada o'zini tutishi, hammasini qo'shib baholab eng munosibini tanlab olishga harakat qilamiz. Har doim eng yaxshi natijani umid qilib qolamiz, chunki biz eng zo'rlarini tanlab oldik. O'sha biz Andijon, Farg'ona, Namangan, Jizzax, hozir mana Sirdaryoda bo'lib turibmiz. O'sha hamma viloyatdagi qatnashuvchilarning eng zo'rlari, eng munosiblarini tanlab oldik. O'shaning uchun bizani umidimiz katta. Biz tanlagan ishtirokchilar albatta respublikada ham yaxshi natija ko'rsatadi deb umid qilamiz. 10-15 yosh toifasida baxshichilik yo'nalishida Azamat Raimqulov, an'anaviy ijrodan Murodbek Erkaboyev, estradada Manzura Valiboyevalar birinchi o'rinni egallashdi. Operada esa munosib nomzod aniqlanmadi. Olti 22 yosh toifasida baxshichilik yo'nalishida Shohjahon Alisherov, an'anaviy ijroda Nozima Narzullayeva, operada Aziz Usmonov, estradadan yana bir bor Laylo Sharafiddinovalar g'alabaga erishdilar. O'ttiz guruhidan baxshichilikda Olimjon Aliqulov, an'anaviy ijroda Shahzoda Umarova, operada Zoir Mamatov, estrada yo'nalishida Jasur G'aybullayevlar Bo'zatovga borish imkoniga ega bo'lishdi. Endilikda bu yoshlarni final kutmoqda. Biz esa ularga omad tilab Toshkent viloyati sari yo'l oldik. Ushbu manzilda ham bir guruh jonli ijro maydonida toblangan yoshlar bahsi bo'lishi kutilmoqda. Bizni kuzatishda davom eting.